O'zingizda endi. Qizingizni chopasiz, qo'y. Man bilan gaplash. Ey, qizi, jag'ingizni yumib turing, man gaplashmayman hozir. Fayozov, короче, meniki siz rozimisiz? Ey, men akkaunt savdo bilan shug'ullanaman. Любой degan akkauntingizni beraman, ishoning. Keldilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Fayozov. O'ynayapsizlarmi? Ye, Fayozovmi? Jigarlar, 1 minut vaqtinglarni olaman. Hozir UC servisimda katta skidka bo'lyapti, ya'ni rubl narxiga ham, so'm narxiga ham. Agar kimnidir UC kerak bo'lsa, o'tib bemalol yozsanglar bo'ladi. Eng arzon, eng tezkor, eng omadli, eng muhimi ishonchli UC servis xizmati bu mani o'zimni, ya'ni Fayozov UC servis bo'ladi. O'tsanglar bolalar rublga ham narxni tashlab beradi. Xohlasanglar so'mga ham. O'tib adminni muomalasiga, UC servis tezligiga, UC ni omadligiga o'zinglar baho beringlar. Qanday aka UC olamiz desanglar, kommentariyaga kirasizlar. UC eng arzon UC deb ссылка qoldirgan, o'sha ustiga bitta bosasizlar yoki описаниеda bor. O'tib bemalol UC xarid qilsanglar bo'ladi. Xarid qilgan hammanglarga rahmat, o'zinglar ehtiyot qilinglar. Ha, Fayoz. Ye, bu kardinal klanidan ekan u bu. Da, da, da. Da, da, o'zlari shekilli. Qo'shildi. O'zingizmisiz? O'zimman-da. O'ynayapsizlarmi? Da, o'ynayapmiz, o'ynaysizmi? Livik bo'lsa o'ynaymiz. Agar boshqa narsani o'ynatmoqchi bo'lsanglar o'ynamayman. Давай, Basseynda o'ynab chiqamiz. Ay, yo'q, yo'q. Давай, давай, ketdi. Давай, ketdi. Oh, бля. Uchta qizga qarshi Fayozov bitta o'zi ovga chiqdi, bolla. Ovga chiqdi Fayozov. Прическа larini qaranglar bu bolani прическа larini. O'ynab ketay. Hazil, hazil, hazil. Ne'mati, ne'mati. Lampani yarkisini pastroq qil. Ну да, вот так. Ну нормально. Bitta odamni basharasiga basharam o'xshadi endi. Kedi ko'taryapsizlarmi, rang ko'taryapsizlarmi qizlar? Qani edi? E, to'xtang. Fayozi, Hov. qani? Let's fight Друзья together. qabul qilmaysizlar? Good luck, Yo'q, mates. друзья olmayman. Тем более qizlarni друзья sini вообще olmayman. Xotinim bor-u, Marjona degan. Voy, nimaga? Bilsa, bilsa, на колено, на колено qiladi. E, Eh, he, xotinim qanday chopaman? nima qildi? Yo'q, yo'q, вообще iloji yo'q. Друзья olishdi, тем более qiz bolani друзья sini olishdi вообще iloji yo'q. Ay, man buni. Vash- Fayozov, partner turmaysizmi? Partnyor turmaysizmi deysizmi? Ha, partner turmaysizmi? Yo'q, ey, unaqa narsalar qila olmayman, ammo lekin. Partnyorim bor-u, qizim bor deyapman-u. Qanday qizim chopib partnyor turishim mumkin? A? Ovoz past kelyapti. Salom ber. Chop borasiz, bo'ldi. Ko'tarmayapsiz. Nima, nima? Ovoz вообще tushunarsiz kelyapti, ishoning. Chopib yuboring. Partner turamiz. Man chop borasiz. Yo'q, ey, chopib yubormayman, ey, partnyor martnyor turmayman man qizlar bilan. Qizlardan man uzoqdaman. Partnyor turmasangiz. Qizingizni chopsangiz nima qilsa, Fayozi? Qizimni chopsam, yo'q, ey. Voy. Yordam qivoringlar, man otib Shoshilmang-da. Endi siz qarab turasiz deb o'ylabman-da. Nima bu, nima bu? Endi siz qarab turasiz deb o'ylabman-da. Ay, yo'q, man qaramayman. Hmm. E, mani ham otib yuboringlar. Awesome. Boringlar. Awesome. Chop boring, qizingizdan nima foyda? Qizimni Birga partner turamiz. Tushunadimi? Yex, bilan namuncha kirishim bilan ey, menga qiziqib qoldinglar. Bola sartaroshxonadan chiqibdi-ku. Bola ko'chada ketyapti-ku. Qizlar bolani ko'rib oqibdi-ku. Bo'ldi, tugadi. E, Bardi, siz jim turing, Fayozov. Ho. Короче, villalar, uylar, villalar, kvartiralarim bor. Qanaqa villa? Men bilan turasiz. Yo'q, villa milla kerak emas menga. O'zbekistoningga uring. Yozib. Voy, nimaga? Villa millalar kerak emas menga. Qiymat bu bitta qizni chopish. Yo'q, men chopmayman, villangiz bo'ladimi, nimangiz bo'ladi, qiziq emas menga. E, mashinalarim bor, nima deb bor? Qanaqa mashina? Qanaqa mashina? Voy. Yana yancha boryapti. Fayozov, man oldimga tushing. Nima bo'lsangiz. Awesome. Bilavermisizmi, bizda men yoniga bordim. Men hali o'lmadim. Men hali o'lganim yo'q. Tezroq o'ling. Ochishini qarang buni. Fayozov, men bilan gaplashasiz. Awesome. Thanks. Nima qilaman? Короче, siz bilan gaplashaman. Qizlar mani unaqa talash tashamanglar, ey. Voy, Voy, men problema bilan emas u. E, siz jim turing. Siz jim turing, iltimos. Ya, kelib turing. Unaqa talashmanglar, qizlar. To'xtang. Hammanglarga yetaman, talashmanglar unaqa. Yakka. Yo'q, siz faqat maniki bo'lishingiz kerak. Yo'q, qanday sizniki bo'laman? Voy. Ya hech kimniki bo'lmayman, ey. Mani, блин, taynab qo'yvordi. Jim turing, iltimos. Ayol, Odam bor Qanaqa menda. rozi bo'ladi? Men bilan. E, onasini emsin, jim turing, qizi. Yuriz yumib turing, iltimos. Yoqmayapti unga gapirganingiz. Meeting bo'lmasa. E, bilib, chichvardim, e. Fayoz o'ldi-yu. Перелицо qilib. Unaqa chisvormang-da, ishlamalar. Shuncha qiz talashyapti-yu. Nima talashyapsizlar mani? Nima talashyapsizlar? Mana endi gapiringlar, nima talashyapsizlar? Endi yoqib qoldingiz endi. Qizingizni chopasiz, qo'y. Men bilan gaplashaverasiz. Qanday siz bilan gaplashyapman? Oson-u. Siz mana misol, mana qarang. Misol, siz bilan gaplashyapman deylik. Menga nima foydasi bor siz bilan gaplashishdan? Aytyapman-u, Keyin Malibu aytamiz. bor, villa bor. Problema bo'lmaydi Villa pul nima qiladi? Siz просто yashab bersangiz bo'ldi. Просто yashab bersam bo'ldi. Puldan muammo bo'lmaydi. Aniqmi? O'zim baxtli Yangi qilaman. qoldirmayapti. O'zi katta kerakli jonim. Nima bu, nima bu? Awesome. Voy, Thanks. sizga hech kim gapirgani yo'q-ku. Mani jonim deyapsizmi? Yo'q, ey, rozi emasman. Xohlasangiz jonim deyman. Yo'q, ey, xohlamayman, jonim demang. Xohlamayman, jonim ponim demang. Bilay bolalar, qizlar men bilan gaplashdim. Uncha mani talashadi, chat. Like bosmaganlar like bosib turinglar, подписка bosmaganlar подписка. Ayol, короче, meniki tamom. Yo'q, ey, qanday sizniki bo'laman, ey? Qizingizni chopasiz, блин, muammo emas u, bitta qizdan kechib yuborish. Yo'q, muammo men uchun. Villa bor. Ey, qanaqa villa? Bor, bor, Mers. Eh, Вообще problema bo'lmaydi, ishoning. Eh, sizda ne unda akkauntingiz oddiy? Puldan muammo bo'lmasa. Akkaunt просто arendada. Ha, arendaga berorganmiz. Shug'ullanaman PUBG'da. Men o'tirgan o'zim sizga Yo'q. pul beraman. Voy bile. Вообще Siz jim turing. Gaplashib olay. Talashmanglar, mana talashmasdan gaplashinglar faqat. Talashmasdan gaplashinglar. Ey qizi, jag'ingizni yumib turing, man gaplashmayman hozir. O'zi Gaplashib oling, to'xtatib turing. O'chira olmaysiz, ey, блин. O'chirib oldim. Yo'q, e? Fayozov, короче, meniki siz rozimisiz? Hey, hey, hammasi bir-biri bilan urushib yotibdi, men bilan gaplashdi be. Men bilan gaplashib talashib yotibdi. Vo, o'lib qoldik-ku. Qaydasizlar? Bizga yordam beringlar. Watch out. Barbie bilan biz I got sevishyapmiz. supplies. Romantika qilyapmiz Barbie bilan. Voy, biling nimalar nimalar deyapsiz? Ha, Barbie romantika qilyapmiz ikkalamiz. Bundan ham cho'tka akkauntdan Barbie. Chopasizmi? Barbini nima qilasiz? Ey? Men akkaunt savdo bilan shug'ullanaman. Bepul degan akkauntingizni beraman, ishoning. E, akkaunt nima qilaman, e? Men qilgan donatlarni qilib bera olmaysiz. Aytyapman, villa bor deyapman. Mani eshiting, Barbini nima qilasiz? Barbie ko'p narsa qilib beraman deyapti-da. Faqat o'yinda Barbie, hayotda Barbie emas. Asos hayotda Barbiemisiz? Keling. Ishoning, hayotda ham bo'lib. Ya hammomda orzu qilgan edingiz, siz hayotda orzu qilyapsizmi? Voy billa. Please recall me. Mana Hayozov bizdan yordam qilib yuboring. Awesome. Awesome. qancha berasizlar chaqirsam? Please recall me. Bo'ldi, bosavermanglar, ketyapman. Jonim qancha beray? Jonim, voy billa, uncha og'zingiz to'ldirib jonim deyasiz. Akkauntlarni sizga terib beraman. Endi jonim sizni. Qaytdan jonim yasab olyapsizlar, e, muncha mani talashdinglar, namuncha, ey. Iltimos, meni tinch qo'yinglar. Chiroyli bo'lasiz endi. Voy, chiroyli bo'lamanmi? Siz endi. I'm recalling a teammate. Da. Voy, billa, chat chiroyli bo'lamanmi? Ne odam keldi. Qarashini. Thanks. Ayol, men bitta gapiraman. Davay, rozimisiz yo'qmi shuni ayting. Gapiraverasangiz. Awesome. Awesome. Bo'ldi, gazini berdim bularni. Yo, rozi emasman, ey, qanday rozi bo'laman, ey? Rozimisiz deb boydan beri aniq qilib yotibsizlar, ey. Yo, rozi bo'la olmayman. Voy nima? E, foyda foyda yo'q-da, foyda yo'q sizlar bilan gaplashgandan foyda yo'q, to'lki yo'q. Bekor vaqtim ketgani qoladi. Bir Nimaga bir foyda yo'q? Livik o'ynaymanmi, maza qilib desam, kirishim bilan talashib yotibsizlar mani, bile hayronman, ey. Voy, qanaqa foyda kerak sizga? Mana aytyapman, Malibu ikkini joyida nomingizga o'tkazaman. Men bilan gaplashing, tamom. Qizingizni chopasiz. Tamom. Yo'q. Men baxtli qilaman. Yo'q, ey, yo'q, ey, bile. Eh, eh, hamma narsam yetarli o'zimga. Qizlarga o'xshab nozlanasiz. Nozlanmadim, men qizlar bilan gaplashmayman-da. Qizlar bilan gaplashmagan pok bo'laman men. Bolalar bilan gaplashadi. Bolalar bilan gaplashaman, qanday bolalar bilan gaplashadi bile? Awesome. Ko'rasan-da. Aytyapsiz, qizlar Awesome. bilan gaplashmayman deb. Mana men bilan gaplashasiz. Marjonani chopasiz. Yo'q, ey, chopmayman, mana bitta odam bor. Nasıl Watch chopadi? out. Bu yoq keling, bu yoq keling. Tog'da odam. Davay, E, talashmanglar, ey. Talashmanglar mani unaqa. Ham ko'pakni oldiga borib otaylik. O'zimsiz shuni ayting. Yotibdi. Otamiz uni bemalol. Watch out. Aynan ko'p turing. Demde otish kerak-da, dadir Man dadir. kilim chopdingiz. Mayli, mayli, sizni aylansin, jonim. Awesome. Awesome. Jonim deysizmi? Bile, mani unaqa hayron qoldirmanglar, hozir o'ynab olaylik, chiqqandan keyin aytasizlar. Jonim ponimda. Awesome. Hayajonlanyapsiz. Nagruska bo'lib qoldim. Awesome. Nima qildingiz? Nimadir otish. Hayajonlanyapsizmi? Tomda odam. Voy, biling. Nima ko'p gapirgan? Men bu boyagi Tojikiston hamma otgan. Ko'p gapirganlar. E, qizi, siz jim turing, bu yerda Чётки problema Awesome. ketyapti. Buni sherigi ham bor. Awesome. Bilan chopmaysizmi qizingizni? Yo'q, nimaga chopadi? Man bilan gaplashadi-yu. Boshqa. Man bilan chopadi. Tamom. Problema bormi? Ko'ryapsizlarmi qanaqa o'ynayman? Marjonida Aytishini qarang. Marjona Marjonida hech nima bo'lmasa, давай man bilan gaplashing. Manda aytyapman-u. Man bilan сразу gaplashaversangiz, o'zi Malibu 2-ni nomingizga o'tkazib Choping beraman. boshqa akkaunt olamiz. Voy billa, ey yo'qalinglar, ey jonga tegdinglar, ey. Bittanglar akkaunt savdo deysizlar, bittanglar Malibu mashina deysizlar, bittanglar partnyor tur deysizlar, bila bilmayman. Voy. Ammo yomon Malibu joy. sizga yoqmasa, Давайте BMW yoki Merc qaysi birini taniysiz jonim? O'zi, ey jonim deysizmi? O'zingizda Necha gapirdi. o'zingizda qanaqa BMWmi, Mercmi? BMW Merc kiyib olgansizlar, nega aldaysizlar? sizlar yaxshi ko'radi-yu. Voy. Unda siz nima BMW Yana qochib kiyganmisiz? ketdi. Qizlar Merc kiyadi-yu faqat. Sizlardan qochyapman. Bolalar BMW kiyadimi unda? Da. Qizlar Merc kiysa, bolalar BMW kiyadi. Ha. Merc kiyganmisizlar axir? Awesome. Ha. Yo'q, bizda Merc qurib qo'ygan joyimiz bor. Давайте men bilan gaplashasizmi? Menga Qani, davay yechiningchi bir ko'raychi. Gaplashmaydi. Ko'ramiz keyin figura bormi yo'qmi? Bir Voy. bitta yechining, kiyimingizni yechincha, keyin ko'ramiz. Давайте Gaplashgan. siz yechining, men sizga Malibu olib beraman. BMW olib beraman. Yechining. Yo'q, ey. Men yechinsam Mana shundoq qo'rq ketasiz. Sizlarga o'xshab nozanasiz. Блин, давай. Voy, блин. Endi bo'lma, bu yoqqa keling. Bax keling, ket, Mashinani cho'pasi похуй. keling, keling, Bu keling. yoqqa keling. Eng to'g'ri. Yechina Davay, davay, keling, keling. Keling, davay. Marked a location. Davay. Zapis yo'qmi? Ikkinchi nima bor sizga? Davay, yechindim, bu yoqqa keling. Yaqinroq keling. Stress uchun urdim. Davay, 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 davay. Davay. Oh, davay, o'tiring. Bu yoqqa keling, ey, o'tiring. O'tiring, bu yoqqa keling, ey. Oh, yechinishingizdan. Bu yoqqa keling, men oldim kelib o'tiring. Davay, kallangizni qimillating. Давайте men bilan gaplash. Men Davay, kallangizni qimillating, kallangizni qimirlating. Ikkinchi poylayapti. Ikkinchi poylayapti. Kimim olib qo'ydi bili. Yalang'och yuguraman men endi. Voy, uyanmaysizmi ikkinchi? Qani, poylayapti. Ana qiz o'lib ketdi. Men uyalaymi? Er O'tiraverasizlar. xotin o'rtasida uyat degan narsa bo'lmaydi-yu, jonim. Oh, bile. Ko'ryapsizlarmi? To'p urib berdim sizlarga. Voy. Chiqinglar, подбор da подбор da gapirarsizlar taklifinglarni hozir o'yinda вообще tushunmadim borku. Nima deyapsizlar вообще? Давайте. O'lmishdik. Jigarlar videoga like bosmagan bo'lsanglar bir dona like bosib, kanalga подписка bo'lmaganlar подписка bo'lib qo'yinglar, e qo'ng'iroqcha yoqib qo'yinglar, menga motivatsiya bo'ladi. Like bosib, поддержка qilib turinglar, bolalar 10 mingta, 15 mingta like qilardinglar. Oxirgi payt aktiv yo'q. Qani bir aktivinglarni ko'rsatinglar, jigarlar. Go. Gaplashaychi. Allo. Nima gap? Endi mana bitta-bittadan gapiringlar. Mana bitta-bittadan gapiringlar. Kim nima taklif beryapti, kimni qanaqa villasi bor, kimni nimasi bor, bitta-bittadan gapiringlar endi. Men gapirib olay. Bar O'chirtdilar. Barbi, bu joy katta ketib o'tdingiz. Gapiring qani, nimalaringiz bor? Menda hech narsa yo'q. Oddiygina mehr, muhabbat. Bo'ldi. A, unda jim turing, jim turing, jim turing. Jim turing siz, xo'p? Давай, Miya, gapiring qani siz? Demak, qarang, profildan qizingizni chopasizmi yo'qmi? Yo'q, chopmayman, nima chopaman? Miya, sizda nima bor, shuni gapiring. Nima foyda misol sizlar bilan Bundan boshqa gaplashib? bundan ham shikolat akkaunt olamiz. Akkauntim o'zi yaxshi-ku. Voy. Ne, bo'lmaydi bundan ham olamiz. Yo'q, kerak emas, men qizim chopmayman. Donatlarim, orujalarim. Yo'q, o'zim akkauntim yaxshi. Kim? Amur, siz ham jag'ingizni yumib turing, xo'p? Короче, ikkalanglar chiqib turinglar-da. I i i i chopardingizmi? Chiqmayapsizlar. I bila, muncha nima yolg'iz qoldirdingiz kalamizda bila. Давай, men bilan gaplashasizmi? Siz bilan nima gaplashishim kerak? Villalarim bor, Malibu 2 bor. Ulan dugonalaringiz nima chopardingiz? Boshidan Ular o'zini yugurib bor. Voy bila, sizdachi, sizda yo'qmi? Yo'q, man chopaman. Siz Voy, bila, manga unaqa qizlar kerak emas. Voy. Короче, men moshinangiz bo'ladimi, veligingiz bo'ladimi, вообще qiziq emas menga. Voy. Voy, nima voy? Nimaga? Yo'q, yo'q, man atak gaplasholmayman-da siz bilan, boru ishoning. Foydasi tegmayapti menga boru. Foydasi tegsa ham bir o'ylab ko'rardim-da. Voy. Voydan boshqa narsa Foydasi bilmaysizmi? tegadi, men foydasi tegadi. Man nima foydasi tegan? Mana misol siz bilan gaplashyapman. Misol uchun nima foydasi tegan? Короче, puldan muammo bo'lmaydi, ishoning. Ha, pulingiz shunchalik ko'pmi? Да. Xo'p, puldan muammo bo'lmas ekan. Bo'ldi, shu xolosmi? Да. Yo'q, bu emas faqat. Yana nima foydasi bor? Oldingizga любой degan qizingizni taxlayman. Faqat просто mani desangiz bo'ldi. Nima, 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 eshitmay qoldim. Boshidan ayting. Oldingizga любой qizni taxlayman, faqat mani desangiz bo'ldi. Любой mashina bo'ladimi, uy bo'ladimi, taxlanib turadi oldingizda. Любой qizni taxlayman dedingizmi hozir? Да, faqat mani desangiz bo'ldi. O'shalar orasida. Ha, ularni taxlasangiz man bir nima qilib qo'yishim mumkin-ku. Farqi yo'q, hammasi siz uchun. Oh, бля, u bir o'ylab ko'rishim kerak-da, hozir bir o'ylab ko'ray. Ya, пошёл, man qizimni yaxshi ko'raman, ey, yo'qolinglar, ey. Будешь год. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Каждая девчонка Бля. Короче, bolalar, короче, короче, man Marjonni yaxshi ko'raman. Bular любой qizni taxlasa ham, mashina taxlasa ham, villa taxlasa ham menga bular kerak emas. Короче, menga Marjon kerak. Короче, bolalar, videomiz yoqqan bo'lsa, bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Oxirgi payt 10 mingta, 15 mingta like qilib bermayapsizlar. Bir поддержка qilib, aktivlarni ko'rsatinglar. И kimgadir UC kerak bo'lsa, o'zim UC servisim, kommentariyada ссылка si bor, o'tib bemalol UC xarid qilsanglar bo'ladi. Tezkor, arzon, ishonchli. Hammaga rahmat, o'zini ehtiyot qilinglar. 10 mingta, 15 mingta like qilib beringlar, от души, поддержка da bo'lib turinglar. Sog'lik, salomatlik, charchamanglar bolalar.